Bo'ldi, 2 minut, 2 minut uzoq izo olsang maylimi? Xonaga iloji bormi kirish qopa? Xonagami? Ha, birta xona tashkillaydik. Hozir tez ko'p gaplashib olaylik, uzr bilmaydi. Bo'ldi, bo'laveradi. Adlatovga bering savolingizni. Siz so'raysiz ham agar avtobiografiyangiz juda ham zo'r emas. Aytib o'taman, qancha masalalar bor. Anaqangi kasallik bo'yicha o'lgan haqida ma'lumot berib o'tishsin. Kechagi o'lim haqida. Chiqinglarga javob beraman. Blogerlarga ham javob beraman. Jurnalistlarga ham javob beraman. Bo'ldi. Savolingizni bering. Murojaat yuzasidan kelyapmiz. Otangizga murojaat qilgan. Siz korporativ tarmoqda tashkilotda ishlagan. Ayni kunda ishlamayapti. Sababi bo'ldi. Bayichinda. Yo'q, bayichindaligini yo aytishyapti. Lekin buni oldingi bo'lgan holatlar, masalan, unga bo'lgan haligi rasmiy, norasmiy ishdan bo'shaysan, boshqa joyga o'tasan degan holatlarni aytishyapti. Men o'sha kasabiy shunosiga tarjimona kiritilgan rahbariyat tomonidan narsalar bormi? Menga bitta fakt. Bo'lgan, lekin biz nima qildik? Nima qildik? Hech qanaqa chora ko'rilgan yo'q. Ish joyida. Qanaqa chora? Nimaga chora? Hech qanaqa chora, hech kimga chora ko'rilgan yo'q. Nimaga chora ko'riladi? Ha, endi nima biz litsenziya tekshirilgani bo'yicha kamchiliklar, tahlilga tegishli odamlarga tekshiruv masalan rasmiy bo'lgan spetsialist tekshiruv albatta qanday norasmiy bo'lgan. Yo'q, masalan biz so'radik. Tekshiruvda endi qanaqa bo'lganini biz bilmaymiz, lekin tekshiruvda xulosasimiz ta'limnoma kiritilgan. Hamma narsa qonun doirasida bo'lgan. Ta'limnoma kiritilgan, ta'limnoma sizga ro'yxatga olinmagan. Shu narsa. Nima sababdan ro'yxatga olinmagan, opa? Nimaga? Nima qilingan? Rasmga ham oldik, opa, jurnallaringni. Hamma narsa qonundan tashqariga chiqmaydi. Uchasmi emas. Bosim bo'lganmi yo'qmi, opaga? Qanaqa bosim? Ishdan bo'shashing kerak, o'z xohishlaringizga yoz degan gap bo'lganmi? Yo'q, hech qanaqa ishda o'z bo'shash bo'lmagan. Конечно, bo'lmagan narsa. Bo'lmagan bo'lsa, biz asossiz narsani aytmaymiz. Siz so'raysiz ham agar avtobiografiyangiz juda ham zo'r emas. Aytib o'taman, qancha masalalar bor. 1.5 yilda qanaqangi sxemalarni paydo qilganingizni ham aytib beraman. Men qanday deb qanaqa tur nimalarga, lekin deb hech qanaqa noqonuniy ish yo'q. Hech kim bosim o'tkazmayapti, odam ishda ish. Holat bo'yicha nima bo'lgan, opa? Qisqacha gapirib bering. Holat bo'yicha ochiq oydin gapiring, opa. 27mi adashmasam avgust kuni meni chaqirdi xonasiga. Chaqirib, siz bilan men ishlamayapman. Siz o'z xohishingiz bilan ariza yozib berasiz, men sizni boshqa joyga qo'yaman dedi. Deyodi, keyin men aytdim, "Xo'p, qayerga qo'yasiz?" dedim. "Hozir" dedi, "mana qog'oz" dedi, "hozir ariza yozib bering" deyapti menga. "Xo'p, qayerga qo'yasiz?" desam, "Men o'zim bilaman qayerga qo'yishdi." Ha, men dedim, ikkita farzand o'qityapman, qaqib bilishim kerak-ku men qayerga o'tishimni. Bu meni har tomonlama oliy maoshimga ta'sir qiladi. Bo'pti, xo'p, yozib beraman, qayerga qo'yasiz desam, yo'q deydi, men o'zim bilaman. Men aytdim, men nima qilmadim, qanaqa funksional vazifalarni bajarmadim, biroq aytgan ishingizni qilmadimmi yo bir nojo'ya xatti-harakat qildimmi, shuni aytingchi desam, yo'q deydi. Shu deydi, men komandani tuzaman, menga komanda kerak, men shuning uchun sizni o'tkazaman boshqa joyga. Vrachlar yozib bergan retseptdagi dori-darmonlar mabodo boshqa joydagi aptekalardan olib kelinsa, e'tibor bering. Aptekaning pechati bo'lmasa, qabul qilmaymiz degan vaj bilan qaytarishadi. Mana bu taklif. Olib tashlaysiz bunaqa balonni kattakon. Kim uchun bunaqa odamlar bor? Yo'q, yo'q, unda men ham qayergaligini aytmasangiz, men ham ariza yozmayman dedim. Yozolmayman. Siz menga dedim, majburlab yozdiryapsiz, siz menga joyni taklif qilasiz. Men dedim, nima qilsam, kelib o'taman dedim. Desam, bo'lmasam dedi, spetsialistga taqdimnomasi bilan men sizni ishdan bo'shatib yuboraman. Yo'q, mayli, bo'shatib yuboring dedim. Mayli, bo'shatib yuboring. Ish o'tgandan chiqib ketaveraman ishdan, bo'shatib yuboring dedim. Dedim, haqiqatda ishlaysiz, ishlaydi, pожалуйста, joy. Opa, ommaviy axborotlar vositasini hurmat qilasizmi? Nimaga 3-4 marta keldik, opa, chiqib ham qo'yganingiz yo'q. Yo'q, yo'q, opa, biz sizni ko'rdik. Bu narga ishga kirib ketib turganingizni ko'rdik-da, opa. Bizning ko'zimiz aldamaydi-ku. Bor. Bor. Bir 5-6 marta, 5-6 marta, 5-6 marta. Men 5-6 marta advokatimiz ko'rib qoldi, opa. Advokatimiz o'zi shaxsan ko'rdi shu narsani. Chiqinglarga javob beraman. Blogerlarga ham javob beraman. Jurnalistlarga ham javob beraman.
Hani men sizlar bilan gaplashyapman. Biror marta ko'rishdikmi? Ko'rmadim. Hani endashim uchun aytyapman. O'tgan safar operatsiyada bo'lganim uchun. Eshikni nimaga yopib oldingiz, opa? Qachon? Ya'ni norasmiy ravishda buyruq beribsiz, siz kutib oldik. Norasmiy jurnalistlar kelsa chiriz menga aloqaga chiqqin degan narsani. Umuman hozir Covid paytida karantinni bilasizlar, shuning uchun tashqaridan odam. Nima bo'lmasam karantin qoidasiga rioya qilmayapti xodimlaringiz. Bu boshqalarni ko'rmaysiz, faqat maskalarni ko'radim ko'zingiz. Mana pulli xizmat degan baxilar. Afsuski, baxilar qolmadi, sekinlik. Nolda turibdi. Baxilarga kimizmayapsizlar, opa? Hatta beryapti. Bitta kirish masjid tur. Hiç kanaka nima yo'q. Qarshilik yo'q. Nafaqat qo'y ishga kelsa, bemalol ishlaydi, joyi turibdi. Hiç kanaka nima yo'q. Bizga aytgan vazir bo'yicha opaga bosim qilingan avgust oyida ishdan bo'shaysan yoki boshqa joyga o'tasan. Yo'q, unaqa gap bo'lmagan. Bu gapmi, bo'lmaganmi shu narsa? Prosta ayting. Ishdan bo'shashni to'g'risida bo'lmagan. Endi qaysi ish bo'yicha bo'lgan? Hech qanaqa, mana hozirda kelinglar, mana qonuniy, hozir joyida turibdi. Hech qanaqa prikaz, hech narsa yo'q u odamga nisbatan. Yo'q, og'zaki gap bo'lgan. Og'zaki gap. Mana sizlar hozirgina aytinglar mana, to'g'rimi? Hozir odam ishga chiqsa, masalan, nafaqat ham bemalol ishini ishlaydi. Hozir yana xotinlar nima? Men sizlardan gaplashdim, yo'qman. Ona xotinni savolimizga to'liq javob bera olmadingiz, to'g'ri? Savol berdim. Savolingizga javob berdim. Aka, savolga javob bermadingiz-ku? Bo'lgan bo'lmaganiga javob bermadingiz. Mana sizlar mana odam turibdi, bemalol ishiga qaytsin, joyi turibdi, hech kim unga nima o'tkizgani yo'q. Rasmiy buyruq chiqarganingiz yo'q. Buyruq chiqarganingiz yo'q, конечно. Siz unga og'zaki endi mana obsurdiyalar, obsurdiyalar bo'lgan, nima to'g'risida ashyo tekshiruvlar natijasida obsurdiyalar bo'lib shunda qolgan. Isbotlangan fakt bormi, masalan, opani? Конечно, rasmiy xatolar yoki bo'lmasa mana Toshkentdan federatsiyadan keldi, ular ham ko'rdi, ham o'zi ko'rdi, Yunatan markazi noqonuniy hech hech nima ish yo'q dedi. Shuning uchun uzr beraman. Nimaga bo'lmasa, nimaga asosan bo'lsa chiqsin. Nima qilyapsiz? Nimaga asosan ishlab boshqa joyga o'tasan deb uni nima qilgansiz? Gapirganmisiz shu gapni demoqchi hamkasbim. Nima qilmay, mana gaplashyapmiz. Mana. Nimaga men nima qilmayman? Hozirgi paytda bemalol ishiga qaytib kelib ishlaydi. Kesin, kesa ishlaydi. Bir hech kim unga bosim o'tkazmayapti. Hech kim kelmasin. Bosim bo'lmasligiga, ertaga. Nima deganingiz? Nima deganingiz? O'zingiz kafolat bera olasizmi bosim bo'lmasligiga? Nima men? Siz rahbarsiz. Hechda menga u nimasi yo'q. Bizning vajimiz bu ayolni bajarsin bo'ldi. Bu ayolni vajiga ko'ra, opajon. Rahbarsiz, to'g'rimi? Albatta, hech kim kerakmi? Hamma xodimga javob berasiz. Sog'likka ham, boshqasi kerak. Men ham misol uchun bevosita javobgarlikka, mas'uliyatga nazoratim siz tushunyapsizmi? Uzr so'radim, o'tkazdim. Men bosim o'tkazyapti, ishlatmayapti. Men mehnat ta'tilimni so'raganimda ham 2 oy oldin so'raganman, 2 oy menga bermay keldi. Men keyin buni bildim, nimaga meni bermayotganini. Bu asha spitsentrda chaqirib uyushtirilgan ekan bu narsa. Men keyin bildim, u hatto kelgan spravka kirim ham qilinmagan. Bu faqat ishdan bo'shatish bo'lgan xolos maqsadi. Shu maqsadi. Nima uni xususiy nimasimi? Xolagan odamni ishlatib, xolagan odamni ishdan bo'shatib yuboradi. Kim yoqsa ishlatadi? Komanda, komanda nima komanda? Komanda degani bu, nima degani bu? Buni tagida faqat asha men faqat korrupsiyani ko'ryapman, komanda degandan keyin. Bitta meni fikrim emas, bu raddom degan shuncha odamning fikri bu Perelataldagi. Video masalasida-chi? Nima deb tushuntirib berasiz? Bizga tashlagan videolaringizni. Videoda keyin meni epid holatga javob beradi. Oldin rahbar o'zi rioya qilish kerak epid holatga. Epid holatga o'zi rioya qilib, keyin biyadan talab qilish kerak. O'zi rioya qilmasa epid holatga qanaqa qilib epid holatni to'g'ira olaman? Nistilinli kanyulalar ishlatsa, ham yo nistilinli bo'lsa, hammasining nimasi bor endi? Turibdi. Oldin rahbar o'z rioya qilish kerak hamma yoqqa. Endi keyin talab qila olmayman men uni xodimdan. Oldin o'z rioya qilmasa menga butun narsani menga yuklayapti hozir. Bu epid holatga profsoyuz kasab uyushma federatsiyasidan keluvdi, tashayapti yoniga. Epid holatga mana shu javobgardi. Oldin o'z rioya qilsa epid holatga, keyin men nazorat qilay uni. Tekshira olamizmi biz ularni? Tekshira olmaymiz hayotda. Hech qaysinisini. Nima kerak qilibman? Kirish tugadimi? Bu sayt oxirigacha gapirib olaman. Endi shu keyin mehnat ta'tilini ham bermadi.
Men o'ylab ko'raman dedi. Men o'tgan yilgi vaholanki 2020-yilgi, o'tgan yil 20-yilda anaqa bo'lgan epidemiologik vaziyat bo'lgani uchun, karantin bo'lgani uchun meni Gulmersimirdan haqiqatda chiqmaganmiz. Chiqib turgan hamma unda bu yilga ko'chirilgan mehnat ta'tili. Mehnat ta'tilimni ham menga bermadi-da. Men ikkita farzandim bor. Shularda o'qishini hal qilishim kerak, men mehnat ta'tili bering desam, menga bermay 2 oy cho'zib, 2 oydan keyin menga mehnat ta'tilini unda ham yoniga ariza bilan murojaat qilganimdan keyin men o'ylab ko'raman deyapti. Men qonuniy sizdan dedim mehnat ta'tilini so'rayapman dedim. Deb oxiri bermagandan keyin profsoyuzning oldiga kirdim. Kirib menga mehnat ta'tili bermaganimdan keyin, bermayapti deganimdan keyin o'tib mehnat ta'tilini olib berdi menga profsoyuz. Bo'ldimi opa? Marhamat opa, endi uzr gapingizni oldim. Hozir shuncha narsa ichingizdan o'tibdi, shuncha munosabatlar bo'libdi, shu darajaga yetib kelibdi. Sizni hozir xohishingiz nima? Endi shu narsani ham bilib turib, keyingi harakatimizni shunga qarab turib yo'naltiradigan bo'lsak yaxshi bo'ladi. Endi shuncha narsalar yuz o'ling. 25 nafar oliy toifali akusher ginekolog bugun. Kecha bo'ldi, mana o'zi kimdir aytdi. Kechaga nima sabab bo'ldi? Nima sabab bo'ldi siz gapiringmas? Rahbarimiz kasallik bo'yicha o'lgan haqida ma'lumot berib o'tishsin. Kechagi o'lim haqida. Har bir oylik oylik shifokor nizomida yozilgan. Mana sizni misolingiz aytadigan bo'lsa, oylik toifalar tushgan ginekolog normal fiziologik tug'ruq jarayonini qabul qila olishi shart. Ne siz menga og'ayni, menga u asoratdan keyin bor-ku. Gapirishimiz kerak emas. U ayolni, farzandlari, kelajagiga tamg'a bosilganini bilasizmi u nima qanaqa oqibatlarga olib kelishini?